Hammaga salom, hurmatli obunachilar. Bugun yana toza proyekt boshladim. Benzinli mashina. Bir 100 chiqarib bilmasman, 50-60 chiqararman. Nima motorimi? Газонокосилка ni. Шестерня va советский дисковый tormozini qo'yaman. Nelarni oldim. Buni nima qo'ysam, ikki xil variant bo'lib turibdi. Yo bundan qo'yib sep tortishim kerak, yo bundan qo'yib ko'na bolgarka bor dingan. Shuni bundan qo'ysang T bo'ladi. Tni ujundan bunday qiladinu buni. Там motor bundan turadi, orqasidan shamol kiradi edi endi. И bu eldini amortizatorlari. Arka hali prujin topmadim. Eldini amortizator. Balon. Temirlardan. Pult aldirdim. Bunda gaz bilan tormoza. Bir yana natsa gaz, ikkinchi tarafa tros bilan tormozni tortadi. Pult. Xudo xohlasa bitsa tashiyman. Ko'rib obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, layklarni bosib boraveringlar. Qarshi tashlab boraman shuni o'zlar.